Assalomu alaykum, xayrli kun, hurmatli bog'bonlar. Mana bugun daraxtlar, meva-chevalar bizda gullash. Gullarda guldan tushyapti, shoptorlar guldan tushdi, noklar, olmalar va o'sha gulos ham guldan tushyapti. Bular asosiy hozirgi kunlarda bizlarga ular eng asosiy e'tibor gulosga qaratilgan. Mana 3 kun, 4 kun burun gulosga o'sha vitaminlar, ya'ni mikroelementli vitaminlar va o'sha stimulyator, ya'ni o'sha stressdan chiqarish uchun daraxtlarni birdaniga isib ketishi, sovib ketishiga o'sha gulos gullab turganda ham septik, gullab turganda, olma gullaganda ham, shoptoli gullaganda ham, gulos gullaganda ham sepaveraman. Bu hali o'zingiz tajribangizga asosan. Lekin juda ko'p juda chachish kerak emas edi. Men o'sha ozgina qiziqish ekanda necha yil oldinlari o'sha gullab turganda sepib nimadan o'tkazganman. Zarari yo'q. Eng asosiysi bular kimyo emas. Bitta o'sha tunov kun sepilgan mana nimamiz va 57. Qop-qora suyuqlik bo'ladi, qora suyuqlik. Bundan ham 10 gram kamidan 10 gram bo'lsa normallik bo'ladi. 10 litrga 10 gram. Bu stimulyator ham qizdiradi hamda o'sha mevalarni ushlashga yordam beradi. Potex. Bu ham mikroelement. Sal yopishqoqligi bor o'sha suyuqligida. Bu ham qop-qora bo'ladi. Potex, bu ham mikroelement. Stressdan chiqaradi, o'sha gullar to'kilib ketishini oldini oladi. Chunki o'sha gulos guldan oldin boshlab to guldan tushguncha 3-4 marta shunaqa obробotga qilamiz. Nasib qilgani ushaveradi endi, chunki asta tajribadan o'tkazyapmiz. Biz harakat qilaveramiz, nasib qilgani qolaveradi. Mana bundan 20 gramdan 30 gramgacha. Ento mikro bu ham mikro element degani. Bundan 20 gramgacha, 10 gram, 15 dan 20 gramgacha bu parashok bo'ladi mana. Sariq parashok. Bunda ham kimyoviy vosita holati yo'q. Mana shu. Greta 10 atrofida. Yerda doza bo'lmaydi mana. 20 litrga greta 30 gramdan ortiq 40 gramga yaqin tashladim. Mana potex. Ozgina yopishqoqligi bor, demak, o'sha havodan, yerdan kelmagan narsani beradi. Bundan 20 dan 30 gramgacha mana. Mana 15 gram. 1 30 45 u mana 60 gram bo'ldi. On 15-20 gramgacha ento mikro o'rtacha 20 gram desa ham bo'laveradi. 20 dan 30 gramgacha potex ento u ham mikroelement. 10 gramdan va 57 u ham qora suyuqlik. Nimasi parashok, ento mikro parashok o'sha mikroelement. Mana havolar ham shabada bo'lib turib, salqin bo'lib turibdi, berib qo'ydi. Endi yana bitta masala bor. O'sha ko'pchilikka, yoshi katta odamlarga ham kimlargadir harakat qilish ortiqchalik qiladi. Lekin orqaga qarash yo'q. Описаниyaga nomerini qo'yib qo'yaman ifodani. O'zbekiston bo'yicha hamma oblastlarda markazlari bor. Endi biz harakat hali nasib qilsa dehqonchilik mandan kuchayib, bir bog'bonlar ham bir-biridan tajriba olyapti. Biz harakatni qilaveramiz. Mana endi hozirgi barkini ham qoraytirish kerak. Hozir endi bark chiqaryapti. Hatto o'sha barkini qoraytiradi. Shuning uchun o'rtoqlar endi tagiga ham ozmos o'sha selitr bilan undaqa beramiz. Ertaga berib qo'yamiz. Machavina, ya'ni karbamid deydi. Biz harakat qilaveramiz. Shuning uchun bo'sh kelmanglar o'rtoqlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.